yo'lovchi avtotransport vositasi haydovchisi taxlovchi yo'l harakati qoidalarini 31 bandini buzib, qizil chiroqda harakatlanib kelganligi sababli ushbu avtotransport vositasi to'xtatilib, hujjatlarni taqdim qildi. Ularga nisbatan yo'l harakati qoidalarining 31 bandi bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirish vaqtida avtotransport vositasini 60 kundan o'tgan qarzdorligi bo'lganligi sababli avtotransport vositasini vaqtincha jarima maydoniga qo'yadi. Yo'l ochiqda bo'lgan, bosdim.